Yep yenge, oppoqqina, 5 ta yonma-yon uylarimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uylarimiz Sergeli tumani Fayzli mahallasida joylashgan. Orientirimiz Bratskiydan Sergeliga keturishdagi trassani bo'yidagi mahalla bo'ldi. Ko'rib turganingizdek 5 ta yonma-yon uy, planirovkalari bir xil, 2 sotiq, 5 ta xona va 2 ta holdan iborat. Faqat mana shu o'rtadagi uyimizni sotib bo'lingan, qolgan 4 ta sotilyapti. Shoshilib qolinglar. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Uylarimiz tupik ko'chada joylashgan. Uylarimizning tashqarisiga ham bemalol mashina qo'ysanglar bo'ladi. Atrofda maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Hozir endi masalaga mana shu ikkinchi uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Uylarimizdagi ko'rib turganingizdek sifatli, chiroyli temir darvoza o'rnatilgan. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamizda joylashgan bitta katta mashina bemalol sig'adi. Binoyimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga chiroyli qilib ochiq rangdagi travertin ishlatilgan. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda umivalligimizda joylashgan, bu yerda hovlimiz uchun sanujilimizda joylashgan. Hovlimizning ichida zelenoy zonaga joy ajratilgan. Hovlimizga chiroyli qilib burushchatka ishlatilgan. Bu uyimizga yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Tom qismimiz ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televizorni hamma sharoitlari bor. Hovlimizni bu yo burchidan ham ko'rinishi. Hozir endi masalaga binoyimizni ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan hovlimiz joylashgan, oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanli zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat mana shu hovlimiz orqali kiriladi. Uyimizni chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'yishiy abo'ylar yopishtirilgan. Bu yerdan ikkinchi qavatga chiqsa bo'ladi va podvalga ham tushsa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga birinchi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu xonamizning oynasi hovliga qaragan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat va kafel ishlatilgan. Yotoqxonalardan tashqari hamma xonalarimizda iliq pol o'rnatilgan. Uyimizning hamma xonalarida sifatli, chiroyli, ochiq rangdagi eshiklarni ko'rishingizlar mumkin. Bu yerda spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Videoyimiz davomida sizlarga orqa hovlimizni ham ko'rsatib o'taman. Binoyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishingizlar mumkin. Bu yerda bo'lsa zalimiz joylashgan. Bu xonamizni ham oynasi orqa hovliga qaragan va aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqib ketsa bo'ladi. Uyimizning hamma xonalarida ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglar ishlatilgan. Bu yerda orqa hovlimizda joylashgan, ataylab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Sushka qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerda bo'lsa razdelni sanuzillarimiz joylashgan. Bu sanuzillarimizga sifatli sanuzil jihozlari va chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Hamma sanuzillarimizda kafellarning kombinatsiyasini ko'rishingizlar mumkin. Bu yerda to'pli pol regulyatorlarini ko'rishingizlar mumkin. Hozir endi men sizlarga ikkinchi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Binoyimizning qavatlarini orasiga plita ishlatilgan. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan ham hovlimiz joylashgan. Bu hovlimizda ham oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanni zona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu ikkinchi qavatimizdagi xonalarimizni ham hammasi razdelni faqat hol orqali kiriladi.
İkinci qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda spalnyamiz joylashgan. Bu xonamizning ham oynasi orqa hovliga qaragan. Bu yerda ham spalnyamiz joylashgan. Bu xonamizning ham oynasi orqa hovliga qaragan. Hamma xonalarimizda sifatli romlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa, ikkinchi qavatimiz uchun общий sanojilimiz joylashgan. Bu sanojilimizning devorlariga ham chiroyli qilib kafil ishlatilgan. Bu yerda bo'lsa, roditelskaya spalnyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi oldi hovliga qaragan. Bu xonamizning o'zining sanuzili bor. Bu sanuzilimizda ham kafillarning kombinatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Aynan mana shu joyimizga divan qo'yib, bemalol televizor ko'rib dam oladigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hamma xonalarimizga televizorga kabel va rezetka o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa, balkonimizga joylashgan bemalol kofe ichib, manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu balkonimizga oynali ograждение ishlatilgan. Hozir endi masalaga podval qismimizni ham ko'rsatib o'taman. Bitta xonamizni, ya'ni oshxonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Podvalimizga bu yerdan tushiladi. Podvalimizni yo'li qismiga ko'rib turganingizdek dekor ishlatilgan. Podvalimizda kotelnigimiz joylashgan, bu yerda ko'rib turganingizdek dux kontrli kotel, ariston, hamma oborudoniyalarimizni ishlatib tayyor qilib qo'yilgan. Bu xonamizni xolodnaya komnata qilib ham foydalansangiz bo'ladi. Juda ham fazli xonadon hammamizga nasib qilsin va shunaqa chiroyli va yangi uyda yashash. Hozir endi masalaga ko'chaga chiqib, mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Hamma biladigan trassa, bu yoq tomonimizda Bratskiydan kelurish, bu yoq tomonimizda bo'lsa Sergeliga chiqib keturish bo'ldi. Uyimiz mana shu ko'chaning ichida joylashgan, Moykani yonidan kirib kelasizlar. Bu uylarimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uylarimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Yonma-yon yangi qurilgan uy qidirayotgan do'stingizga bu videomizni albatta yuborib qo'yinglar.